Milliana Vorti. Bolalarning ota-onasiga o'xshash bo'lishi bolalarning asosan ko'zlari va burunlarida ko'pincha namoyon bo'ladi. Lekin bizlarning kichkintoy qahramonimiz Milliana juda ham kam uchraydigan genetik belgi bilan dunyoga kelgan. Qizaloqning sochlarining old tomonidan oq rangdagi sochlar o'sa boshlagan. Bunday sochlarni qizaloqning o'zining oyisi Briana Vort tomonidan olgan. Bunday turdagi sochlar insonlarda kamdan-kam uchraydi. Shunisi qiziqarliki, bunday sochlar faqatgina Milliana va uning oyisida emas, balki Milliananing buvisida ham ko'rish mumkin. Afsuski, bu genetik kelib chiqish tarixini Milliananing buvijonisi ham bilmaydi. Bunga sabab uning buvijonisi mehribonlik uyida katta bo'lgan. Mehribonlik uyida yaxshi insonlar Milliananing buvijonisini asrab olishgandan so'ng, bu genetik kelib chiqish sirligicha qolib ketgan. Briana hozirda yolg'iz ona hisoblanadi va o'z qizalog'ini bunday sochlari orqali o'zini noqulay his qilmasdan katta bo'lishga va juda ham chiroyli va ajoyib ekanligini ta'kidlab voyaga yetkazmoqda.